O'tib borayotgan haftada Qirg'iziston himoya axborot vositalarida qo'shni O'zbekistonga 400 gektardan ortiq yer berib yuborilganligi haqida xabar tarqatildi. Bu xabar ortidan Qirg'iziston rasmiylari haqiqatdan ham O'zbekistonga o'zaro davlatlararo kelishuv asosida yer berilganligini ma'lum qildi. O'zbekistonga berilgan yer O'sh viloyatining Arvon tumaniga qarashli Tuyamo'yin qishlog'ida joylashgan Karkidon suv omborining atrofi ekanligi aytilmoqda. Mahalliy aholining iddaosicha O'zbekistonga berilgan yerlar ularning ulushlari, ya'ni ularning chorva yerlari hisoblangan. Qirg'iz hukumati mahalliy aholini bu haqda ogohlantirmaga, ya'ni O'zbekistonga ularning yerlari berib yuborilayotganligi. Karkidon suv ombori Sovet Ittifoqi davrida O'zbekiston hisobidan qurilganligi, 1962-yil, 64-yil va 70-yillarda Qirg'iz SSRning qarori bilan O'zbekistonga suv omborini qurish uchun 1041 gektar yer ajratib berilganligi. Buning o'rniga O'zbekiston Farg'ona viloyatiga qarashli Quvasoy tumanidan o'sha paytda 600 gektardan ortiq yer ajratgani va ishlar o'sha bo'yicha to'xtab qolganligini qirg'iz rasmiylari ma'lum qildi. Qirg'iz rasmiylarining so'zlariga ko'ra, 2017-yilda O'zbekiston bilan olib borilgan so'zlashuvlar natijasida O'zbekiston qolgan 400dan ortiq gektar yerni Qirg'izistonga bergan. Joriy yilda Qirg'izistonga tashrif buyurgan O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov Qirg'iziston bilan yerlar almashmasligini, chegaralarni aniqlash, delimitatsiya va demarkatsiya ishlari yakunlanib qolganini ma'lum qilgan edi. Qirg'iziston bosh vaziri Muavina Jengish Razakovning so'zlariga ko'ra, bugungi kunda qirg'iz-o'zbek chegarasini aniqlashning qariyb 92% yakunlangan, 10dan ortiq nuqtalarni, 10dan ortiq chegara hududlarini aniqlash ishlari olib borilmoqda. Qirg'iz rasmiylarining iddaosiga ko'ra, O'zbekiston delimitatsiya va demarkatsiya ishlarining to'la yakunlanmagunicha qirg'iz-o'zbek chegaralariga sim tortishga haqqi yo'q bo'lgan. Arvon tumaniga qarashli Tuyamo'yin qishlog'idagi vaziyat bo'yicha qirg'iz rasmiylari o'zbek hamkasblariga murojaat qilgan va bugungi kunda o'zbek chegarachilari chegara nuqtalariga sim tortishni vaqtinchalik to'xtatgan. Qirg'iz-o'zbek chegaralarini aniqlash, Arvon tumanidagi Karkidon suv havzasi bo'yicha bugungi kunda O'zbekiston ommaviy axborot vositalarida bironta ham ma'lumot berilmayapti.